On comment? Kelly. Ketti yapsız mı hali ki? Hayyana rahbariyat, şuna karar çıkarken iken. Vayla hiç kız yok. Beş anı da barıken. Sizge organıp koygendik. Siz bilen yakış işle etkendik. Rahmat. Yenge rahbarımız bilen endi kanda işlep giderkimiz. Endi ne ilaç? Ben hem kohlama gendim. Kolumdan ki gence hareket kılıp işledim. Cemağımızı yakış koramen. Kirin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Menimcha siz Xonzoda bo'lsangiz kerak. Ha, Xonzodaman. Siz Aliysiz shunaqami? Ha, Aliman. Xursandman. Bilasizmi Ali, siz haqingizda juda ham ko'p eshitganman. Lekin bu yerga kelishimni rahbariyat xohladi. Shu sababli sizni ketishingizdan afsusdaman to'g'risi. Xohlasangiz ish boshqaruvchi bo'lib qolishingiz mumkin. Ha yo'q, Xonzoda, siz bemalol o'zingiz bu kompaniyani boshqarishingiz mumkin. Men ham bir boshqa joyda ish izlab ko'raman. Bizni ish boshqaruvchimiz Nargizaxon sizga jamoamizni tanishtirishda yordam beradilar. Bu yerdagi shart-sharoitlar balampastini hammasini o'zlari tushuntiradilar. Juda yaxshi. Bo'lmasam sizga kuch-quvvat. Mayli, rahmat. Ishlaringizga omad. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling, yaxshi ishlang. Yaxshi qoling. Yaxshi boring. Xo'p. Ismingizni nima degan edingiz? Nargiza. Nargiza. Bilasizmi? Men ham o'zim xohlab bu yerga kelganim yo'q. Barbirga ham hali men yoshman, shu sababli bir-birimizni to'g'ri tushunib ishlab ketamiz degan umiddaman. Bir-birimizga moslashib olishimiz uchun esa kamida 1-2 hafta kerak bo'ladi. Shuning uchun menga yordam berasiz degan umiddaman. Albatta, sizga yordam beramiz. Ketishingiz mumkin. Mayli. Mayli. Rahmat. Charchab qolmayapsan? Yo'q, charchamayapman. Nigor. Tezroq ovqatingni bergin. Men 20-30 ta odamga qo'ng'iroq qilib gaplashdim. Bugun bir yangilik bo'lish kerak ishimda, xudo xohlasa. Ali aka, ro'zg'orda hech narsa qolmadi. Hozir borini oldingizga qo'ydim. Mana shundan boshqa hech narsa yo'qmi? Yo'q, qolmadi. Qarab ko'rchi, tuxum qo'yib bersang bo'lardi. Bor bo'lsa qo'ymayman yoningizga. Borini qo'ydim. Qarachi, makaron bo'lsa ham qo'yib bersang bo'lardi. Kecha oxirgisini ishlatdim. Nigor. Qana. Unaqada
او بونر سنه آب چکب ساد؟ نمان ساده تلالارم ساده بولدم یه نمان ساده آنو خانمزده یه شکفمزده ایچی ده بیش آلت ده ساعتلرم بار ارتالارم چه دام کلیب سوغا قلش بود جدیم قمت ساعتلر که این یعنی نمه دورلر بار قره بزگه عموما گریم از تلفونم هم ساعت وارم من برای که آگه آدی راق تلفون شد دورم من اوشان آب چخ بیرگن هیچ با مزه برای که خفتالی که یه بیچ که نرسه بولر هیچ بنا که کلارد کورا من دو بولم اگندم یه دولم شمزگی کرم اگند اگند قرنگ هیچم سخلمه همه سیاشی باب که داده اتگنیز گیلسه تانشلرم لنگه پلشگه من تورتا بیشت از بلن یخشی یخشی تکلیف لی بیرشی یبده زور زور بیزنیس ریجلرم بار فقط کت تا کت تا ریجلر اونو کچکری بولده اوچ گنده خال بولده گنشلرم از گروب چخب جوابو نایتم از دیشته عدی دیگه آدم لرم از فقط منشو اوش دور خفته دن اوتواسی بولده سین سبر خگه خمس یخش بولده قرنداش لرین آین ددین سروشترسه ماشینم از نه قنه قدر کت تراخ بر ینگی اش باش لگم از جده امکت دیش اوشنگی تکی واردیک اوش دور آیدن که کت تراخ گه الیشتر ماخشم از شنونگی چون پولموز یوغم از دیگن اش قلب هیچ کم سیز مستن دیگر نمدر نمدر قلمن بلسنو البته باریز گرسدم یوغیز بکت بیاشیمز خواهد رو من هیچ کم گه سیزدر میمن پولموز بولگنده کب خطا قلدیک جدا آشر واردیک قدرسز قلدیک بولنه نیچه مرده دادم منگه ایتدلر بامسم شو شدورسم بیرب قویگن شو قویمه مالمه قب قویاردیک دب شو ما شو قرکنلرینگه یریده دیگرلرده ای داده قنه اقلی منده قرکن بولش ممکن 200 ارتاقم بار اطرافم ده خرکنه ماشینه ساوقه قلشگیم تایار تربتو دیگندم تاپ آلمه من بیت دست نیم تاپ آلمه یب من اوگه بارسم ایشیگه نیم آشمه یبده نمقلی بولده علیه که سقله بیرمی ایت شده که یکیت نمالی گیر دادم بلکه خدا خاخلسه بنده نمی قار درجه لرگه چقسیز خرکم نباشده بار بنا قسنو اوزیزی یه بیت رسیز بنا قده او تو که تده بکنلر نگار بیتده نرسه ایسیندن چکمسن میشتن اوزم خطایم چون قیدلگنم یو چونیم سم یه سکست آدم جدویم کتت من نالدن اشلگن من نالدن قلگن خطالرنی یابدم خمسنی یابدم قمالب کتشی ممکنیده شندقم یانینده دروب من ساق سلامت کمده 20 یلگه کرب کتردم منشو ماشینم ساتب خمسنی یابدم شو خمسنه یابسه من بربر یخش بولده یخش بولده دیب بوشت وارشده شاشمه ایتور حقیقت ایگلده بکلده سممه ایده من خاله خمسه گی کرسد قویه من اخلال میب من نیچ کندم بیره من یه خره سین چای پایی چی برگن هر احتمال گه قرشه منگه بیت روح خط خبرگن
ruhsat qiber. Anu narsalarimni sotsam, senga kichkinaroq bo'lsa ham bozor qilib tashab ketarman. Sinch bilga ko'tarsa berib yuboraman. 2 kilo kartoshkaga bo'lsa ham berib yuboraman. Shu soatlar ko'zimga ko'rinmayapti. Vaqtida nech pul bo'lsa ham bermaganman shu soatlarni. Qara. Sen o'zingni qo'lga olgin, xo'p? Hammasi yaxshi bo'ladi. Men yoningdaman-ku. Hali hayot oldinda, sezib turibman-ku. Men o'zim bilaman-u. Men xato qilganim yo'q. Hammasi yaxshi ketayotgandi. Kimdir nimadir bo'ldi. Ko'z sedimi, dushman yig'ilishdimi, ish qilib vaqt ko'rsatadi. Sen o'zingni oldirib qo'ymagin, xo'p? Men tushlikgacha senga chiroyli bitta bozorlik qilib beraman, xo'p? Xo'p. Yaxshi bo'ladi hammasi. Yoki telefonimni sotaman. Keling, Ali aka. Salom. Rahmat, charchamayapsizlarmi? Rahmat, xudoga shukr. Keling, xizmat. Xo'sh. Pomidor bering, 2 kilo. 2 kilo? Ha. Yana nima beray? Yana tuxum bering. Tuxum. Bitta idishdami? Hammasinimi? Ha, shu turishcha bering. Xo'p bo'ladi. Ko'katlarimiz bor, shakar bor. Shakar bering, shakar. Yaxshi. Yanachi? Mayli, hozircha shu yetadi. Shuni o'zimi? Ha. Shuni o'zini hisoblab bering. Hammasi bo'lib 70 ming so'm bo'ldi. Mana, marhamat. Haligi mana shu tuxumni olib tashlab hisoblab bersangiz yaxshi bo'lardi. Tuxum yoqmadimi, Ali aka? Yo'q. Yoki pulingiz ozgina yetmayaptimi? Yo, mayli. Anaqa ertaga olib ketarman. Yo, beravering, beravering. Bexijolat. Qancha yetmayapti? Yo, hozir yetmasa ham baribir. Mana shuni o'zini ola qolay. Iltimos. Aka, mabodo pulingiz yetmayotgan bo'lsa, keyingi safar tashlab ketarsiz. Begona emasmiz-ku. Yo, men ertaga olib keta qolay. Bemalol, Ali aka, olib ketavering. Bexijolat. Olib ketavering. Oling, aka, oling. Mahallaga qancha yordamingiz tekkan. Arzimagan pul ekan-u. Bo'lmasa ertaga tashlab ketaman, xo'p? Bemalol, pulingiz bo'lganda tashlab ketarsiz. Rahmat, ertaga tashlab ketaman. Salomat bo'ling, kelib turing. Nahotki shu darajaga tushib qolgan bo'lsalar. Xo'sh, bugun kechki nima ovqat endi? Olib kelgan masalliqlaringizdan biror ovqat qilib berarman. Nima deganing? Hamma aytgan narsani olib keldim-ku. Hammasi emas. Ro'yxatdagi yozib bergan narsalarimning anchasi yo'q. Endi bu yog'iga ishlasangiz ham bo'lardi. Hamma yig'ib qo'yganlarimizni yeb tamom qildik. Yo'q, ko'chada hamma ishlayapti-ku. Kimdan kamsiz? Oyoq qo'lingiz sog' bo'lsa, chiqib ishlasangiz bo'ladi-ku. Endi orada shunaqa bo'lib qoldi-da, 2-3 oyda o'tib ketadi. Bizniki ko'payib ketdi-da. Noshukrlik qilmagin, hammada ham bo'ladi orada. Yo, meni ishlatgani qo'ymaysiz, yo o'zingiz chiqib ishlamaysiz. Ey, tiling chiqib qoptimi seni? Bu nima deganingiz? Ovqatingni qilgin, ko'p gapirding.
gapirayotgan gaplaringni o'ylab gapir, tushundingmi? Bo'lmasa yomon xafa qilib qo'yaman. Esingdan chiqmaydigan qilaman. Voy, nimalar deb qo'ydim? Xafa bo'ldilar. Ali aka. Ali aka, bilaman boya oshxonada noto'g'ri gaplar gapirvordim. Sizga nisbatan nohaq gaplar gapirdim. Mendan o'tdi, meni kechiring. Bilasiz, ayol kishi sal narsaga lovullab ketadi. Bilmay qoldim o'zim gapirgan gaplarimni. Oldin hech bunaqa sharoitda yashamaganim uchun o'zim o'rgana olmayapman. Menda ham ayb bo'ldi. Oson tutmang menga ham. Ali aka, ko'chaga chiqsam qo'shnilarim so'raydigan bo'lib qolgan. Qanaqadir kesatiq gaplar gapiradimi? Bilmayman. Ko'nglingizni og'ritmoqchi emasdim. Sizda ham ayb yo'q. Bilaman. Vaqtida yedirgansiz, ichirgansiz, kiyintirgansiz, hech kimdan kam qilmagansiz. Endi ayolman deming qizim. Bilmay gapirib qo'ydim. Hozir men sizga dalda berish o'rniga dilingizni og'ritdim. Kechiring meni. Biror narsa deng. Gapiring. Men ham o'ylayapman. Har kuni o'ylayman. Uyda ertalabdan kechgacha bekor o'tiribdi deb o'ylayapsanmi? Surishtiryapman. Mana qidiryapman. Aloqaga chiqmagan joyim qolmadi. Nima qilishim kerak? Tanishlarim hammasi bir-ikki kun sabr qiling, ertaga indiniga deyishyapti. Nima qilish kerak? Eshik meshik yurib, ish qidirishim kerakmi? Esizdami? Qachon qarama birovlarga yordam berib yurardingiz. Ana shular nimaga hozir birortasi eshigimizdan hol-ahvol so'rab kelmayapti? Qani shu do'st, ukalaringiz, yordam bergan insonlaringiz? Nigora. Har doim aytardingiz, birovga yaxshilik qilsang o'zingga qaytib keladi deb. Nimaga bizga qaytmayapti shu qilgan yaxshiliklar? Nigora. Og'zingga qarab gapirgan. Odam birovga minnat qilish uchun yaxshilik qilmaydi. Vaqt soat kelib hammasi joyiga tushib ketadi deyapman senga. U kunlar yo'q endi. Men ko'nikdim. O'rtoqlarim bilan gapga bormayapman. Kafelarga chaqirishsa bormayapman. Siz ham ozgina ko'niking sharoitimizga. Bitta men yashamayman-ku bu hayotda. Men ham o'rganyapman shunaqa yashashga. Xudoyim mehribon. Bizga ham Allohimni berar bordir. Yana o'sha lavozimingizga qaytarsiz. Lekin u kun kelguncha biz bunaqa yashab yura olmaymiz-ku. Bir oy o'tdi, 2 oy o'tdi, 3 oy o'tdi. Qarang, 2 yil o'tar, 3 yil o'tar. Hozir ishtanlaydigan ahvolda emasmiz. Hech narsa qilmaydi, o'tadi ketadi. Hammada bo'ladigan holat bu. Nima? Men o'zimni qo'limda haydovchi bo'lgan bo'lsa, birovga borib haydovchilik qilamanmi? Shuncha katta-katta bizneslarni boshqargan odam, birovni sotuvchisi bo'lmayman-ku. O'ylamay gapiryapsan. Sekin harakat qilsa joyiga tushib ketadi. Ishdan ketgan bo'lsam o'zim aybim bilan ketmaganman, balki chaqirib qolishar. Xo'p. Qachon chaqirishni bilmaymiz, lekin kutamiz biz. Ey, Nigor. Yoqmayapti gaplaring. Hozir xafa qilib qo'yaman. Agar yoqmayotgan bo'lsa ketgin. Meni tinch qo'ygin, hozir gaplashadigan ahvolda emasman. Thank you.
alaykum. Ha, keneyim. Qovog'ingizdan qor yog'yapti. Salomimga aliga mo'miyapsiz. Salomingizga aliga oldim, e'tibor bermadingiz-da, Diyoraxon. Akam yaxshimi-la? Yaxshilar, Xudoga shukr. Oxirgi paytlar ishlari yaxshi emas deb eshitdim. Shunaqa bo'lib qoldi endi. O'tib ketadi. Bunday kun hamon boshda bor, o'tib ketadi. Albatta, hammasi o'tib ketadi. Sizni tog'da akangiz bor-ku. Kim yomon qiyin kun ko'rib qolsa, akangiz yugurib borardilar. Qaniydi o'shalar ham hozir yugurib yetib kelsa. Shunaqangi xursand bo'lardim. O'zlaridan bilib. Har haftada qo'sha-qo'sha paket olganlar, qaniydi. Mazza qilib yashardik, ana o'shanda ko'rardim. O'zi aytishadi-ku, olarda kirar jonim, berarda chiqar jonim deb. Tushunmadim, keneyi. Siz akamdan menga qilganlarini minnat qilyapsizmi? Nega minnat qilaman? Sizga minnat qilib bo'ladimi? Axir akangiz bitta-bitta singlisisiz-ku. Ey keneyi, qilsalar o'zlarini bitta-bitta sinalariga qiptilar. O'zi bir dona jigarlari bo'lsam, mendan boshqa kimi bor ekanmi? Akamni cho'ntagini poylash sizga emas. Keyin menga qarang, hamma narsaga burningizni suqurmay. Tushunarlimi? Bizni o'rtamizga tushmay. Xo'p. Umuman, sizni nima ishingiz bor? Hayotimga aralashishga nima haqqingiz bor? To'ppa-to'g'ri. Turgan gap. To'g'ri. Akangiz sizdan boshqa kimi bor? To'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi deyshadi-ku. O'shaning uchun 2 oyda bir marta zo'rg'a kelasiz eshigimizni qoqib, yana bo'm-bo'sh quruq qo'l bilan. Oqibatlisiz-da juda ham. Qarang keneyi, o'zi er qiladigan ham, qaro yer qiladigan ham xotin bo'ladi. Albatta. Agar akamni topgan tutganini tejab yig'ib qo'yganingizda, hozir bu kunlar boshingizga tushmagan bo'lardi. Biz ham qora kunlarga pul yig'ib qo'yaylik degandim. Akangiz yo'q, bitta singlim ko'ngli o'ksiydi. Unaqa qilmagin nigor degandilar. Qarang-a, hozir a. Kesatishingizni qarang. Qarang-a, keneyjon, akam menga qilganlari rostdan sizga og'ir botgan ekanlar. Albatta, og'ir botadi-da. Qana akangiz qilganini siz ham qaytarganingizda. Olib keling, siz ham bizga qo'sha-qo'sha paket. Siz akamni topgan tutganini banketma-banket, restoranma-restoran, butikma-butik yurganingizda bilinmagan akamni qiynalganimda menga qilganlar bilinib ketganmidi sizga? Albatta. Albatta. Qoyili. Ha, men yig'ib terib qo'yganlarimni hozir yeb o'tiribmiz-da. A siz yig'ib terib o'tirganlaringizni bir marta olib kelay demayapsiz. Odamga alam qiladi ekan o'shanaqa payt. Diyoraxon, agar ustimizdan kulgani kelgan bo'lsangiz, ketishingiz mumkin. Akangizga aytib qo'yaman kelganingizni. Keneyi, men sizdan hol-ahvol so'rayman deb kelsam, gapirayotgan gaplaringizni qarang. Ozgina uyalsangiz bo'lardi. Shu qilayotgan harakatlaringiz oqibatdami? Hayf sizdagi odamga. O'zi to'g'ri aytishgan ekanda, to'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi deb. Biz oqibatsizmiz, siz oqibatlisiz. Odamga ozgina vijdon kerak ekan. Yaxshi qolinglar. Ko'nglimni ko'chasi oqibatli. Hozir. Assalomu alaykum. Umid, qalaysan? Yaxshimisan? Uydagilar yaxshimi? Kech bo'lganda kelsan? Rahmat, rahmat. Hammasi yaxshi. Jiyanlarim yaxshimi? Ha, Xudoga shukr, yaxshi. Pochcham uyda bilan? Yo'q, ish bilan chiqib ketgandilar. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Pochcham ishlari yaxshimi o'zi? Ha, xo'p, kir, choy qilib beray. Ovqatlanib gaplashaylik. Kelib qoladilar pochchangga. Men ish bilan kelgandim. Uyni kommunal to'lovlardan qarzingizlar ko'payib ketibdi. Issiq suv, gaz, svet 8 oydan beri to'lanmayapti. Bilasan-u, pochchaning ishlari ko'p. U yoqqa yugur, bu yoqqa yugur. Eslardan chiqib qolgan. Aytib qo'yaman, xo'p? Opa. Uyingizdagi ahvolni ko'rib turibman. Ikkita mashinani bekordan bekorga sotmagan bo'lsangiz kerak. O'zi arzimagan pul bo'lsa. Yoki shu arzimagan pulni ham to'lolmaydigan darajada bo'lib qoldinglarmi? Endi bilasan-ku, ozgina shunaqa hayot muammolari bo'lib qoldi. Yoki men o'zim to'lab yuboraymi, opa? Unaqa demang, o'zimiz to'laymiz, xijolat qilma. Opa, qonun bilan hazillashib bo'lmaydi. Unga bir hafta muhlat berilgan. Agar shu hafta ichida to'lamasanglar, uyingizdagi
mol-mulk musodara qilinadi. Uylardagi mol-mulklarni musodara qilib ketsa, meni ham qo'limdan hech narsa kelmaydi. Tushundim. Opa, men ketdim bo'lmasa. O'tirsang bo'lardi. Boshqa safar, aytgancha. Mana pulni oling. Yo'q, hech shart emas. Jangchilikka bormagin. Yo, jiyanlarimga. Shirinlik. Yo'q, rahmat, kerak emas. Oling, jiyanlarim uchun. Rahmat, Umid. Faqat Umid, bitta iltimos. Uydagilarga sezdirma, iltimos. Oyimni bilasan, mazalari bo'lmay qoladi. Bu kunlarimiz o'tib ketadi. Endi shunaqa bo'lib qoldi-da. Hech kim bilmasin. Mayli, opa, xo'p, yaxshi o'tiringlar. Mayli, yaxshi yetib ol. Uydagilarga salom aytgin. Xo'p, xo'p. Bo'pti, xo'p. Yaxshi o'tiring. Sen yaxshi misan? Ha, yaxshi. Mana bu sen. Oy, bu chiroyli. Kechagina kinoda ko'rgandim. Rahmat. Ko'zimga chiroyli ko'rindi. Shuning uchun senga yilindim. Voy, rahmat. Mana yana bitta yangi iPhone. Nariga telefoningga sherik. Voy. Eng oxirgi model ekan. Do'kondagilar rosa maqtashdi. Shundan ola qoldim. Alda men, dadajonisi. Kechamda. Endi bir hafta bo'ldi yangi model chiqqaniga. Ha, xo'p, yangisi yetib kelmagan ekan. Hali Amerikada sotilayotgan ekan. Bir 10 kun ishlatib turgin. Boshqasiga almashtiramiz. Singlimga berib yuboraman. Xo'p. Mayli. Mayli. Singling rosa xursand bo'ladigan bo'ldi. Men yaxshi ko'radigan shokoladlarni olib kelibsiz-da. Rahmat. Ha. Undan boshqasini yemayapsan-u? Bilasiz-u? Xullas, tug'ilgan kunimni katta qilib nishonlamoqchimiz. Nima qilamiz? Uyga chaqiramiz hammani. Zo'r qilib bozor uchar qilib kelsangiz, qo'lbola ish qilamiz. Seni tug'ilgan kuning 25 ta san'atkor bilan 200 ta mehmon bilan o'tgan bo'lsa, uyat bo'lib ketmaydimi? Axir qancha tanishlarim kazo-kazo bo'lsa, to'g'rimi? Nima deysan? To'g'ri aytasiz. Kattaroq joyda birga o'tkazganimiz yaxshi-da. Bo'ladi mi? Shunga o'rtoqlarim bilan maslahatlashsam, bir kattaroq joyni gaplashamiz. Nima deding? Siz nima desangiz shu. Boshqa ilojimiz yo'q. Mayli, pul ketsa ketsin, obro' ketmasin, dadajonisi. Ha. Shunaqa qilamiz. Ha, obro' birinchi o'rinda bo'lsin. Qaysi san'atkorlarni chaqiramiz? Ishlaringni to'xtatib, tug'ilgan kunni rejasini qilginda, o'sha o'zingni tug'ilgan kuningga chaqirgan hamma san'atkorlarni ro'yxatini qilib, hammasini pulini berib chiqaylik. Xo'p. Tug'ilgan kunga o'rtoqlaringga aytgin. Hammasini yes qilasan, xo'p? Xo'p bo'ladi. Hammasini shunga. Rahmat, dadajonisi. Bunaqa ishlarni qotiraman, bilasiz. Sen xursand bo'lsang bo'ldi. Bir maza qilaylik o'yin. Xo'p. Ro'zg'orda hech narsa qolmadi. Hozir borini oldingizga qo'ydim. Mana shundan boshqa hech narsa yo'qmi? Yo'q, qolmadi. Qarab ko'rchi, tuxum qovurib bersang bo'lardi. Bor bo'lsa qo'ymayman yoningizga.
Yo ko'chada hamma ishlayapti-ku. Kimdan kamsiz? Oyoq-qo'lingiz sog' bo'lsa, chiqib ishlasangiz bo'ladi-ku. Endi orada shunaqa bo'lib qoldi-da, 2-3 oyda o'tib ketadi. Bizniki ko'payib ketdi-da. Diyoraxon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Akam ko'rinmaydilar, yo'qmilar uyda. Hozir chiqib ketgandilar. Ko'rmadingizmi? Ish ochib turgan ekan, sekin kirib kelardim. Akam o'zlari yaxshimilar? Kayfiyatlari yaxshimi? Yaxshi. Ancha yaxshi bo'lib qoldilar. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshiman, Xudoga shukr. O'zingiz tuzimisiz? Shukr. Keniya, bu yerda azgina ichida ataganim bor edi. Kim bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasiz. Imkonim hozir faqat shunga yetdi. Nima qilardingiz avora bo'lib? Odamni xijolat qildingiz-da. O'sha kun Diyoraxon bilib bilmay ko'nglingizni og'ritib qo'ydim. O'zi aytishar ekan, har doim dono xalqimiz. Uch kishidan xafa bo'lmagin deb. Ota-onadan, aka-ukalardan endi qo'shib qo'yaman. Qayinsingildan ham xafa bo'lish kerak emas ekan. Kenaydan ham bo'ladimi shunaqa qilsak? Xafa bo'lmang. Nega qayinsingil deysiz? Singlim deng. Xo'p, singlim. Odam o'z jigardan ham xafa bo'ladimi? Men ham u kuni oldingizdan ketganimdan keyin hech ham o'zimni kechira olmadim. Ko'p o'yladim. Shunday og'ir vaziyatda sizni qo'llab-quvvatlashni o'rniga kelib kayfiyatingizni buzib ketdim. Bilasiz, sizga endi men ham dardimni aytaman. Ko'chadagilarga aytsa bilasiz, u bu kimga aytib hammaga gap topiladi. Sizga aytmasam kimga aytaman? Yorilib ketardim. Yaxshiyam kelgan ekansiz o'sha kuni. Bo'lmasa boshqa narsa bo'lib ketardi. Sizdami? Bir kun ikkalamiz bozorga tushdik. Mayda chuydalar oldik. Do'kon yonidan o'tayotganimizda qizil ko'ynak yoqib qolgandi menga. Yonimda pulim bo'lmagani uchun shu ko'ynakka qarab havas qilib qolgandim. Siz dizmi bilmadim. Ertasi kuni yo'q, orqamdan yetkazib yubordingiz. Bir keneyi bo'lsa, opachalik bo'lsa shunchalik bo'ladi-da keneyi. Diyoraxon, men ham siz ketganingizdan keyin qattiq o'yladim. Mendan ham ayb o'tdi. Mayli, issiq jonmiz. Esizdami, bir kuni qanaqa shamollab yotib qoldim. Akizam ish bilan chiqib ketgandilar boshqa viloyatga. Oyimlar ham chiqib ketgandilar dam olishga. O'shanda bitta kunimga siz yaragansiz. Bolalarimga qaragansiz. Menga qaragansiz. Yaxshi ham siz bor ekansiz, Diyoraxon. Meni ham bu dunyoda akam bilan sizdan boshqa kimim bor keneyi? Bu dunyo sinovli dunyo. Sinovlardan o'tish o'rniga biz bir-birimizni tushunmasdan, bir-birimizni xafa qilsak atrofdagilarga kulgi bo'lamiz-ku. Yarashdikmi? Yarashdik. Xafa emasmisiz? Yo'q. Ha, yaxshi. Yaxshiyam akiz bilib qolmadilar. Bo'lmasa meni rosa qo'yirdilar. Qorningiz ochmi? Ovqatlarimni sog'ingandirsiz? Albatta. Menichi juda ham qonim och. Yuring, biror narsa qilib beraman, xo'p? Bormisan o'rta? Ulug'bek. Uyda yo'qsan, uyingga kirsam. Ish bilan yurgan edim. Qo'ng'iroq qilaman, ko'tarmaysan. Boshqa qanday? Tinchlikmi o'zi, yaxshimisan? Rahmat. Yur, choy ichamiz. Rahmat, o'rta. Shunda mashinaga o'tirgan, ikki og'iz gapim bor. Shu yerda ayt, ichkariga kiramiz. Yo'q, demagan, o'tirgan. Yur. Shunaqa o'rta, tinchmisan o'zing? Rahmat, yaxshi. Yo'q bo'lib ketding. Ko'rinmaysan. Ishxonangga bordim. Eshitdim. Yaxshi ish bo'lmapti. Ha, bir og'iz qo'ng'iroq qilmaysanmi, o'rta? Do'stim degansan meni. Ko'p ishlab bo'lib ketdi, o'rta. Nima bo'ldi o'zi, gapir. Shu firmani tekshirishdi. 8 yil oldin
Men oldin ishlagan hamma ish boshqaruvchilarni hammasini xatosini meni bo'ynimga yuklashdi. Shuna qilib sudgacha bordim. Keyin bo'shatishdi işte. Shunaqa gaplar. Xullas hamma narsam berib zo'rg'a qutuldim. Ha shu narsalarni menga aytsang bo'ladi-yu. Do'stingman-ku. Qiyomatli do'stmiz-ku san bilan. Men bunaqa jim yuribsan. Hamanda tanish bilishlar bor. Hamma sharoitim yaxshi hozir. O'shanda menga salonlarni bergansan, eslaysanmi? O'rtoq, yaxshimisan? Do'stim. Qalaysan, yaxshimisan? Rahmat, o'zing qalaysan? Charchamayapsan? O'rtoq, bormisan? Ko'rmaysan? Rahmat, mana sen bergan joylarni gullatib, rahmat, mana shunchalik ishonib berding. Juda gullatib yuboribsan bizni joylarni. Qo'ldan kelgancha o'rtoq endi. Ta'mirlattirib, chiroyli qilib. Yaxshi, ko'z deymiz. Bir anchadan beri sen bilan gaplashaman deb o'ylab yurgan. Xo'sh. Endi yoshlikdan biz o'rtoqmiz, do'stmiz. Sekin-sekin mana ota-onasi shunchalik o'zingni ko'tarding. Shunchalik oilali bo'lding, shunchalik hammaga yaxshilik qilyapsan, shuncha shogirdlarni ko'taryapsan, yordam beryapsan. Ha, endi o'rtoq, qo'ldan kelgancha. Shunday huvlab yotgan joyimni shunchalik gullatib yuboribsan. Mana o'zgarishlar ham katta ta'mirlab qo'yibsan, ko'z tegmasin. Gap yo'q. Kimlargadir kattaroq yaxshi qilsang tegyapti. O'shanga senga nomingga o'tkazib berib, sog'a qivorsam, nima deysan? Nima? Sog'a deysan, o'rta? Ha. Seni nomingga o'tkazib bersam. Qiziq gapirasan, o'rta. Shunaqa joyingga sog'a qivorasan, o'rta? Hammasi joyida. Insondan yaxshilik qoladi. Xudo xohlasa, mana shu joylarni gullatib, yashnatib, yanada kattaroq joylar qilsang, men xursand bo'laman. O'rta, menga qara. Yo'q, shunchaki men buni ololmayman. Bitta shart bilan olaman. Bo'lib-bo'lib, 1 yildami, 2 yildami, qilib berish kerak bo'lsa, shu shart bilan olaman. Shuning uchun Xudo xohlasa, mana shu joydan yaxshigina foydalanib, insonlarga yordam qil. Hijolat bo'lmagan. Ertaga hujjatlaringni tayyorla, nomingga o'tkazib ber. Bo'ldi, o'rta. Rahmat. Mayli, oringa shukr. Sog' bo'l, ko'rishamiz. Rahmat. Sen ishing zo'r bo'lsa, men xursand bo'laman. Boringa shukr. Rahmat. Rahmat. Ishlaringga omad, o'zingni ehtiyot qil. Yana ko'rishamiz. Ertaga ko'rishamiz, xo'p? Bo'ldi, albatta. Bo'ldi. Xo'p. O'shaning orqasidan mana, yurinma. Shunaqa payt do'sting agar yoningda turmasa, qachon do'st bo'la oladi, et? Mana bitta salon patarka qilding, shuning orqasidan 7-8 ta salon qovardim. Uydagilar xursand bo'lyapti. Shularni menga aytmaganingga hayronman. Sog' bo'l, omadingni bersin. Xursandman, do'stim. Ko'z tegmasin. Xudo xohlasa, birga aylantiraman o'sha joylarni ko'rasan. Birga ish qilamiz. Bunaqa urintirib qo'yma o'rtoq o'zingni. Senga yarashmaydi bunaqa yurish. Yaxshi bo'ladi o'rtoq, sekin-sekin mana harakat qilyapman. Yangi hozir ish boshlamoqchiman. Yaxshi bo'lib ketar. Nima ish o'rtoq mana? Bilmadim, o'ylayapman endi. Maslahatlashamiz. Bunla qilamiz shuni o'rtoq. Men qanaqa edim mana? Salonni berding. Sen sababli mana shunchalik yurinman, Xudoga shukr. Uydagilarim xursand. Yo'limni topib ketdim-ku. Xursand. Xullas o'rtoq, meni eshit. Men seni yoningga kelishimdan maqsad senga shu arzimasa ham mana shuni olib qo'y. Shart emas o'rtoq. O'rtoq, menga do'stmisan? Sekin oyoqqa turib ketaman o'rtoq. Yo'q. Mana shuni olib qo'y. Arzimagan narsa. Sen qilgan narsalarni yonida bu hech narsa emas o'rtoq. Xudo xohlasa. Shu desang 2 oy 3 oy oldin bir niyat qilib senga atab mana shu mashinani uyga qo'yib qo'ydim. Seni tug'ilgan kuningga mana shu mashinani sovg'a qilmoqchi edim. Yo'q, nima deyapsan? Yo'q, eshit meni. Gapimni bo'lmagin. O'rta, yo'q demagin. Mana shu kalitni olasan. Xudo xohlasa hali hammasi yaxshi bo'ladi. Zo'r bo'ladi, o'rta. Ol shuni, ol. O'rtoq. O'rtoq, hammasi yaxshi. Rahmat, o'rta. Sog' bo'lgin. Yaxshi kunlaringga qayt. Xudo xohlasa ko'rishamiz ertaga. Siqilma, o'rta. O'rta, hali oyoqqa turib ketasan. Qadrdonchiligimiz yo'qolmasin, do'stim. Bu hammasi o'tadi, o'tkinchi narsa. Hammasi yaxshi bo'ladi.
o'zing aytgansan bir paytlar hammasi yaxshi bo'ladi deb. Mana seni bir xursand qilay deb keluvdim. Ko'yningni o'kitma. Mana men borman-ku. Rahmat do'stim, boringa shukr. Rahmat. Sog' bo'l o'rta, yana ko'rishamiz. Ali aka, qachon keldingiz? Kelganingizni ham bilmay qolibman. Bu nima? Ali aka, qarz oldingizmi bu kimdan? Bekor qipsiz-da, bemaslahat. Qanday qilib to'laymiz shuncha pulni? Mana bu mashinani kalitimi? Ali aka, sizga gapiryapman. Kimdan oldingiz shuncha pulni? Agar to'la olmasak, uyimizni ham sotishga to'g'ri keladi-ku. Ko'chada qolamiz-ku. Bir marta oyog'i cho'qqa qadalgan odam ikkinchi marta ham qadalsa yara hech qachon tuzalmaydi, derdi kattalar. Mana shu oxirgi 2-3 yilda qilgan xatolarimni hammasini o'ylab qarasam, nima deb o'ylaysan? Yana o'sha xatolarni qiladi deb o'ylaysanmi? Esingda bo'lsa, mahallani boshida sartaroshxonamiz bo'lardi. Nechta odam oldi, topshirdi, yurgiz olmadi. Ijara haqqini bermadi, qochib ketdi. Oxiri chang bosib yotganda shu Ulug'bek Ali, shu salonni menga bersang. Ota-onam yo'q. Shu ro'zg'orimga 3-4 so'm bo'lsa ham topib tursam, bolalarimga nonga ham pul topa olmayman deb turdi. Mayli. Og'in baribir ijara pulini hech kim bera olmayapti. Sotuvga qo'ydim 7-8 marta. Hech kim olmayapti. Olur, ishing yurishib ketganda qaytararsan deydi. Keyin esingda bo'lsa, oxirgi marta kattaroq bitdi, biznesim o'xshagandi. Savob bo'lsin. Rosa shu bola qiynaldi, ezilib, shuncha umr o'tdi, 30ga kirdi. O'sha yerni yurgisin, aravasini tortsin o'zi deb bergandim. Sovg'a qilib yuborgan edim. Eslagan bo'lsang? Esladim. Bir tiyin ham olmagandim. Uygacha pul olib kelgandi. Umuman mana shunaqa kunlarda shuni yoniga borish xayolimga ham kelmabdi. Eshitmagan ekan, xabari ham yo'q ekan. Mashinamni sotganimdan, ishdan haydalib ketganimdan umuman xabari yo'q ekan. Boya uyimizni tagida kutib turgan ekan. O'rtoq deydi, men o'sha salonni orqasidan 4-5 ta joy oldim deydi. O'sha qilgan yaxshiliklarini orqasidan shunaqa bo'lib ishlarim yurishib katta odam bo'lib ketdim deydi. Rosa xursand bo'ldim. Tug'ilgan kuningga deb mana shu mashinani olib qo'ygan edim deydi. Birga ish qilaylik deydi. Shuni sovg'a qilib olib kelibdi. Mana bu pulni berdi.
iş boşlagin dedi. Şu bir orta iş kılaylık dedi. Hafa boldu, aytma genim uçun. Bana şuna gepler, Nigor. Vay. Kande yaşı. Odam odam ge yaşlıyı kısa albatta yaşlıyı kaytar ki Aliyake. Yaşayan vaxta da yaşlıyı ki genekensiz. Yaşayan insanlar ge foyda istekip karış genekensiz. Bana biz ne ahır günümüzde yordan bir iş yaptı. Kande yaşı. Oldun gide israf gerçeliği kımıyımız Aliyake. Lekin hiç kaçan esimizden çıkmasın. Her daim odamlarga yaşlılık kılamız. Bari bir yaşlılık kaytarırken indi bildim. Yaşı buldu, hoşum çapula. Endi bundan bir yolga, özünge kara. Pullarını işliyot etken indi, sıraf gerçilike yol koymasligimiz gerek. Doğulike, şoğulike genekken ben indi ona kıkkımıyım ben. Ben de yaşı. Ben bana bunu apko gindi, üyümüzü karzlarını hamasana tolayız. Şun değil mi? Bu köyünden o gen karzlarını yem tolay. Hop. Şükürlerge yetkizgeneye şükür. Dünya kezip rızkın tergen adam, iş çatak deyip aytmasın erkek. Tondan tünge kadar yürse ham, büyüge kurup kaytmasın erkek. Yolun paylar közün parası, farzandların beka onası, erkek zotı köçe bolası, uyga qurup qaytmasın erkek. Erkek zotı köçe bolası, uyga qurup qaytmasın erkek. Ali aka, ro'zg'orda hech narsa qolmadi. Hozir borini oldingizga qo'ydim. Men ham bir boshqa joyda ish izlab ko'raman. Agar to'la olmasak, uyimizni ham sotishga to'g'ri keladi-ku. Omad kelmas qaddu savlatdan, er aqlini qismat davlatdan, o'zing asra shu malomatdan. Uyga qurup qaytmasın erkek, uzin asra şu malomatdan. Uyga qurup qaytmasın erkek. Mol qil halol nonu oshini, topsin hech yo'q kerak toshini. Hayot egma yigit boshini, uyga qurup qaytmasın erkek. Hayot egma yigit boshini, uyga qurup qaytmasın erkek. Qachon qarama birovlarga yordam berib yurardingiz. Ana shular nimaga hozir birortasi eshigimizdan hol-ahvol so'rab kelmayapti? Mashina olib qo'y. Arzimagan narsa. Sen qilgan narsalarning yonida bu hech narsa emas, to'xta. Gar bermasni oshiq hech pishmas. Olma pishib og'zingga tushmas. Odam ini buzilgan qushmas. Uyga quruq qaytmasin erkak. Uyga quruq qaytmasin erkak. Uyga qurup qaytmasın erkek. Eh, uyga qurup qaytmasın erkek. Mumkinmi? Kiring.
kelibsiz Ali aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yana o'z ish joyingizga qaytganingiz bilan tabriklayman. Rahmat. Shaxsan siz uchun xursandman. Sizni tabriklash uchun kutib turgan edim. Oyni 15 qorong'i, 15 yorug' bo'lar ekan. Ancha sinovlardan o'tdik. Eng muhimi, haqiqat qaror topgani rost bo'lsin. Ha, shunaqa. Umid qilaman. Mana ofisingizni hech qayerini o'zgartirganim yo'q. O'zingiz ketganingizda qanday bo'lsa, kelganingizda ham shunday turibdi. Rahmat. Qabul qilib olishingiz mumkin. Rahmat, sog' bo'ling. Siz ham ishlaringizga omad. Rahmat. Umid qilamanki, siz bilan hali ko'p hamkorlikda ishlaymiz. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Marhamat. Charchamang. Kezib rizqim tergan odam ish chatoq deb aytmasin erkak tongdan tunga qadar yursa ham uyga quruq qaytmasin erkak yo'lin poylar ko'zin qorasi farzandlarin beka onasi Erkak zoti ko'cha bolasi Uyga qurib qaytmasin erkak